Assalomu alaykum hammaga, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi darsimiz yeng bitish haqida bo'ladi. Yeng bitish uchun avvalo o'lcham olishimiz kerak bo'ladi. Bizga 3 ta o'lcham kerak. Yeng uzunligi, mana bu qismi yelkadan boshlab yengimiz qayergacha bo'lishiga qarab, bilakgacha bo'lsa shu yergacha. Agar arosati yeng qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu yergacha o'lchab olinadi. Qo'l tepa aylanasi mana bu yer bo'ladi. Mana bu yer qo'l tepa aylanasi va bilak aylanasi mana bu yer. Mana bu yer bo'ladi. Agar arosa teng qilmoqchi bo'lsangiz, bilak aylanasi mana bu yerni o'lchaymiz. Xo'p. Taxminan oladigan bo'lsak, yengimiz uzunligi 58. Qo'l tepa aylanasi 28. Bilak aylanasi 20. Taxminan oldim. Bu 44 razmerga to'g'ri keladi. Endi o'lchovlarimizni hisoblab chiqarib olamiz. 58 ga 58 ga 2 cm, ya'ni chok haqini qo'shamiz. 60 bo'ladi. Bu yengimizning uzunligi. Xo'p. Endi 28. Ni 2 ga bo'lamiz va 5 cm qo'shib olamiz. Bu 19 yengimizning kengligi bo'ladi. 5 cm nimaga qo'shdim? Ha, 5 cm bu 2 cm chok haqqi va 3 cm qo'l harakati uchun kenglik bo'ladi. Endi bilak aylanasidan chiqqan o'lchovni ikkiga bo'lamiz. 10 bo'ladi plus 2 12 cm, ya'ni bu bilagimizni aylanasi kengligi. Yeng bitishda har doim mana shunday hisoblab chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Faqat mana bu 5 cm qo'shganimiz cho'ziladigan velyur materiallar bo'lsa, ularga 5 cm emas 2 cm qo'shiladi chok haqqini o'zi, chunki u cho'zilganligi sabab qo'l o'zi harakatlansa bo'ladi, oson bo'ladi harakatlanishi. Endi materialda bichib ko'rsatib beraman. Mana materialimiz. Xo'p, hisoblab chiqarib olganimizdek, mana qo'l tepa aylanasi bo'lib chiqarib olganimizda 19 cm bo'ldi. Bu yengimizning kengligi bo'ladi. 19 cm o'lchab olamiz. Yaxshiroq ko'rinishligi uchun ruchkada chizyapman. Mana 19 cm o'lchab oldim. Endi pastga materialni ochiq tomonidan, mana materialimizni ochiq tomonidan pastga 13 cm tushaman. Belgilab olaman. Bu yerni ham 19. Mana belgilab oldim. 13 cm nimaga tushdim? Ha, 13 cm bu
42, 44, 46, 48 razmerlar uchun 13 cm tushiladi yeng bichilganda. 52, 54, 56, 50 razmerlarimizga mana shu pastga tushishimiz 15 cm bo'ladi. Materialimizni yopiq tomonidan, tepa qismidan boshlab mana bu 13 cm belgilab olgan joyimizgacha o'lchayman va salgina to'g'ri chiziq chizib olaman. O'rtasini belgilab olaman. Xo'p, bu yergacha 24 cm ekan, o'rtasi 12 cm bo'ladi. Mana 12 cm belgilab oldim. Mana shu 12 cm. Endi materialimizni yopiq tomonidan, tepa qismidan boshlab, mana bu o'rtasidan 1,5 cm belgilab olamiz. 1,5 cm tepadan, 1,5 cm tepadan va bu yoq past tarafidan, past tomonidan 1,5 cm o'lchab olamiz. Mana tepasini tepa tarafidan, pastini past tarafidan 1,5 cm'dan o'lchab oldim. Endi birlashtiramiz. O'rtadagi chiziqqa olib kelamiz. Xuddi oysimon. Materialimizni ochiq tomonidan, past tarafidan, pastidan mana chiziqlarimizni, nuqtalarimizni birlashtirib olamiz. Mana endi materialimizni past qismidan mana bu bilak o'lchamini chiqarib oldik, 12 cm. Chok haqini qo'shib olganmiz, 12 cm o'lchaymiz. Yopiq tomonidan iki santimetr o'lchadik va mana bu pastki tomoni bilan 12 santimetrni birlashtirib olamiz. Mana bu 12 cm bilak qismi. Bundan mana birlashtirib oldim. Mana yengimiz. Hozir kesib ko'rsataman. Mana kesib oldim. Endi bu yog'ini. Mana ko'rib turganingizdek. Yengimiz. U juda ham oson. Muhimi o'lchamni to'g'ri chiqarib olishimiz kerak. Aytib o'tganimdek, 42, 44, 46, 48 razmerlar uchun bu yerdan 13 cm tushdik. 50, 52, 54, 56 razmerlarimiz uchun mana shu joyda 15 cm tushamiz. Mana yeng bitishini ham ko'rdik. Mana qog'ozga xuddi mana shu yengni andozasini chizdim. Yaxshi ko'rinmagan bo'lsa, mana hozir bichgan yengimiz bu.
E'tiboringiz uchun rahmat.